Bismillahirrahmanirrahim. Vel cevabu anhu min vucuhin. Yukarıdaki işgelge cevap kuyudaki bir nece suratlardan, görünüşlerden boladı. Evvelen, birinciden kavluhum atfun aleyhi likevnihi akrabu leyse bisahih. Birinciden onların ve men ittebaake minel mu'minin diyen cümlege en yakını Allah kelimesi bu geldiği için şunge atf buldu. Digenleri sahihmez. Fakat yekunul atfu ala şeyin sabiqin. Çünkü gahda atf ötken nasıl gen bulurad. En yakınıge buluşu şartmez. En yakınıge bu geni avla. Hatta inne nahviyin kalu ize teaddedet el ma'tufatu yekunul atfu ala l-evvel. Hatta ki nahu alımları ayetediler ki atf kılınuvchilar agar adatlansa bir necha bo'ladigan bo'lsa atf birinchisiga bo'ladi dedi. Ya'ni shunday fikrdagilar ham bor. Yuqoridagi fikr hozir eng oxirdagisiga deyap turgan bo'lsa bu fikr esa birinchisiga degan qavlni ko'rsatyapti. Yarhamukalloh. Saniyan ikkinchidan qavluhum لو عطف على الكاف لوجب إعادة الجار. Agar kafga atf qilingan bo'lsa, jar qiluvchini qaytarishlik vojib bo'lardi degan so'zlar esa va sahihu annahu laysa bilazim. Sahih qavl shuki, nahuda ham albatta qavllar ko'p alhamdulillah. Sahih shuki bu lozim emas. Ya'ni jar qiluvchini takror kelishligi lozim emas. Bu ham avlo. Kama qala Ibn Malik va laysa indi laziman iz qad ata fi nasri va nazmi sahih musbata. Meni nazmimda lozim emas deyapti. Agar nasrda va nazmda keladigan bo'lsa. Qaray, nasrda bo'lsin, nazmda bo'lsin, ya'ni va nazmi sahih. Sahih bu nazmda musbat bo'lib turib jar qiluvchini takror kelishligi meni nazimda lozim emas deb Ibn Malik ham aytibdilar. Shuning uchun ma'lum bo'layaptiki, jar qiluvchini takror kelishligi ham lozim emas. Salisan, uchinchidan istidlaluhum biqawlihi ta'ala. Ularni huvallazi ayyadaka binasrihi va bilmu'minin. U seni o'zining yordami bilan va mu'minlar bilan qo'llab-quvvatlagan, kuchlantirgan, ta'yid qilgan zotdir degan oyatni dalil qilishliklari esa fata'idu lahum g'ayru kaunihim hasbuhu. Endi mu'minlarning ta'yidi, mu'minlar payg'ambarimiz alayhisalomni qo'llab-quvvatlashliklari payg'ambarimizga hasbuhu bo'lishliklaridan boshqadir. Ya'ni ikkalasi bir narsa emas. Ya'ni qo'llab-quvvatlashlik mutlaqo boshqa narsa va yetarli bo'lishlik esa kifoya qilishlik esa mutlaqo boshqa narsadir. Li'anna ma'na kaunihim hasbuhu yada hasbahu an ya'tamida alayhim. Chunki mu'minlarning payg'ambarimiz alayhisalomga yetarli bo'lishliklarining ma'nosi Payg'ambarimiz alayhissalom ularga suyanishligidir. Payg'ambarimiz alayhissalom qachon ularga suyansa, shunda mu'minlar va sahobalar u kishiga yetarli bo'lgan bo'ladi. Va ma'na kaunihim yu'ayidunahu ay yansurunahu ma'a istiqlalihi bi nafsihi va baynahuma farqun. Va mu'minlar payg'ambarimiz alayhissalomni qo'llab-quvvatlaydigan bo'lishlarining ma'nosi esa ya'ni payg'ambarimiz alayhissalom o'zining nafsida mustaqil bo'lishligi bilan birgalikda ular payg'ambarimiz alayhissalomga yordam beradilar degan ma'nodir. Va ikkalasining o'rtasida mana albatta ochiq farq bordir. Ya'ni mu'minlar payg'ambarimizni albatta qo'llab-quvvatlaydi. Bu vojibdir, bu ularning ustidagi vazifadir. Lekin ular qo'llab-quvvatlamaydigan bo'lsa Alloh subhanahu va taoloning o'zi yetarli. Payg'ambarimiz alayhissalom ularga muhtoj emas. Lekin hasbuka degan oyatga bog'laydigan bo'lsangiz, mu'minlar senga yetarli hasbuka desangiz,
Bunda Peygamberimiz Aleyhisselam müminlerge suyanışlıkke muhtaç olup kaladı. Şunun için ikilesinin ortasında cüda katta fark var diyebdi. Birbirge kıyas kırışlık caizmez. Bunu kıyas ma'al fariq diyledi. Rabi'an törtüncüden enne Allah subhanahu ve ta'ala hineme yezgürül hasbe yuhlisuhu li nefsihi. Törtüncüden bizi dalilimiz şu ki ikili ayette birbirge bağlaşlık bir hır seviyede görüşlük caizmezliğe ve hasbuke diyenlerse fakatkin Allah'a bağlı ikenliğe dalil Allah subhanahu ve ta'ala bazen hasbun kelimesini zikir kılad da özüge halis kıladı. Kale ta'ala mesela Tavbe suresi 9. ayette Allah ta'ala etti ki وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَقَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ سَيُؤْتِينَ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ. Ve eğer ular Allah subhanahu ve ta'ala ve onun Resulü ularge keltirgen nesnege razı bugenler deydi ve Allah bizge yeterlidir. Yakında Allah Teala özünün fazliden bizge keltiredi ve onun Resulü keltiredi diyenleri deydi deyipti Allah Teala. Halin feferraka beynel hasbi vel itai. Şu ayette özü deyem Allah subhanahu ve teala hasbun yani yeterli buluşluk bilen keltirişliğinin ortasını ecreti yaptı. Ma atahumullahu ve rasuluhu deyipti. Atanı faili Allah subhanahu ve teala buluyordu ve Resulullah buluyordu. Lekin ve kalu hasbunallahu ve rasuluhu deme yaptı. Karayın. Bizge Allah yeterlidir deyipti. Eğer bir insange Allah'tan başkasını hasbuna deyişlik caiz bugen dedi, Resulullah netse bulardı ki, hususen siyakı kelamem şunu takazakıl yaptırgen dedi ki, lekin akidege hılap bu yenlik için Allah Teala'nı karayı. Bana şu ayeti nihayet de küçülü bir delil. Yani hasbunni Allah'a has buluşluğu. Yukarıdaki itanı Allah Teala evvel Allah'a ve Resulü'ye nisbet verip yine seyyutin Allahu min fadlihi ve Resuluhu diyordu. Yine itanı müşterekli zikir kılıyordu. Min fadlihi ise Allah'a has bu yenlik için ve Resuluhu'dan aldın kılıyordu. Qarang Qur'onning mukammalligini. Qanchalik bir tiniq tavhidni bayon qilyapti. Va qala ta'ala va Alloh taolo Zumar surasi 38-ci oyatda aytdiki: "Qul hasbiyallohu alayhi yatawakkalul mutawakkilun." Aytgin, Alloh menga yetarlidir. Ungagina tavakkul qiladi tavakkul qiluvchilar. Qarang mana shu yerda ham Alloh taolo faqatgina Alloh taolo u kishiga yetarli ekanligini e'lon qilishlikka buyuryapti. Va tavakkul qiladiganlar faqatgina Allohga tavakkul qiladi deb xabar beryaptilar. Demak, tavakkul qiluvchi mu'minlarga, payg'ambarlarga, avliyolarga emas, faqatgina Allohga tavakkul qilishlik kerak. Alayhi. Qarang, jar majrur muqaddam bo'lib hasrni ifoda qilyapti. Fa kamanna tavakkulu ala g'ayrillahi la yajuzu. Xuddi tavakkul Allah'tan başkasıya caiz bulmagendik. Fekezalikel hasbu. Hasbu yem şundeydir. La yumkuna yakuna gayrullahi hasba. Allah'tan başkası hasb buluşluğu mümkün bu meydi. Felevkene lecaze tevekkül aleyhi. Eğer Allah'tan başkası hasbun buluşluğu caiz bulgendiydi, unge tevekkül kuluşluğu yem caiz bulardı. Velakinnel hasbe huvallahu. Lekin yeterli bo'lgan zot u Alloh subhanahu va taoladir. Va huva allazi alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Va Alloh shunday bir zotki, unga yuna tavakkul qiladi tavakkul qiluvchilar. Xomisan 5-inchidan anna fi qawlihi va man ittaba'aka va senga ergashganlar degan oyatda ma yamna wa yakuna sahabatu hasban lirrasul sallallohu alayhi va sallam. Sahabalarning Rasulullah sallallohu alayhi va sallamga hasb bo'lishligi yetarli bo'lishligini man qiladigan dalil shu oyatda o'zida ham bor. Va zalika li annahum tabi'una. Buni
Buni sababi bu dalil sahabalarning ergashuvchilar ekanliklaridir. Fa kayfa yakunu tabi' hasban lil matbu'. Qanday qilib ergashuvchi ergashiluvchiga yetarli bo'ladi? Haza la yastaqimu abadan. Bu abadan to'g'ri kelmaydigan narsa-ku. فالصواب أنه معطوف على الكاف في قوله حسبك. Demak mana eng to'g'risi va man ittaba'aka minal mu'minin degan oyatning davomi hasbukadagi kafga ma'tuf bo'lyapti. Ay va hasbu man ittaba'aka minal mu'minin. Ya'ni senga yetarlidir va mu'minlar ichidan senga ergashganlarga yetarlidir Allohu bo'ladi. Alloh taolo. Yoki Allohni biz mubtada-yu muakhar qilsak, bunda Alloh taolo senga va senga ergashgan mu'minlardan bo'lgan senga ergashganlarga yetarlidir degan ma'no kelib chiqadi. Fatawakkalu alayhi jami'an anta va man ittaba'aka. Shuning uchun hammalaringiz Allohga tavakkul qilinglar, sen ham va senga ergashganlar ham. Matn va qawluhu va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Taloq surasi 3-chi oyat. Alloh taolo aytayaptiki, va kimda kim Allohga tavakkul qilsa, u, ya'ni Alloh taolo unga yetarlidir. Allohning va'dasi bu. Har qanday sohada, har qanday mavzuda, har qanday holatda inson Allohgagina tavakkul qiladigan bo'lsa, Alloh taolo unga yetarlidir. Allohdan boshqa hech kimga zarra qadar muhtoj bo'lmaydi. Lekin albatta tavakkul tavakkul bo'lishlik kerak, shar'iy bir tavakkul bo'lsin. Insonlarni noto'g'ri tushungan tavakkuli yoki o'zini ijtihod qilib chiqarib olgan bir tavakkuli bo'lmasin. Hozirgi zamonlarda insonlar tavakkul qilib maqsadiga yetishalmay turganligini sababi shar'iy tavakkul qilgani yo'q ular. Sharh الآية الرابعة قوله تعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه. تورتنش آية الله تعالى نين مانا شو سوزدر وكم دا كم الله يتوكل كسا او انجا يترلدر. جملة شرطية تفيد بمنطوقها أن من يتوكل على الله فإن الله يكفيه مهماته ويسر له أمره فالله حسبه. مانا بو jumla shartiya va man yatawakkal alallohi degan jumla shartiya o'zining mantuqi bilan, ya'ni shu yerda nutq qilinib turgan, gapirilib turgan malfuzi bilan ifoda qilyaptiki, kimda kim Allohga tavakkul qiladigan bo'lsa, albatta Alloh taolo unga butun muhim narsalarida, butun ahamiyatli narsalarida unga kifoya qiladi, yetarli bo'ladi. Va unga uning ishini oson qiladi, yengillashtirib beradi. Fallohu hasbuhu, demak Alloh taolo o'sha insonga yetarlidir. Walau hasala lahu ba'zul aziyya, agarcha u insonga ba'zi aziyatlar hosil bo'lsa ham, fa inna Alloha yakfihi al-aza, albatta Alloh taolo unga aziyatda kifoya qiladi. Endi Alloh taolo sizni tavakkulingizni qabul qildi, tavakkuli sahih bo'ldi degani hayotingizda hech qanday bir qiyinchilik bo'lmaydi degani emas. Bo'ladi albatta. Lekin shu qiyinchilik bo'lganda ham Alloh taolo o'zi sizga yetarli bo'laveradi. Fa rasululloh sallallohu alayhi va sallam sayyidul mutavakkilin va ma'azalika yusibuhul aza va la tahsul lahul madarra. Mana rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavakkul qiluvchilarning sayyididir. Rahbaridir, eng kattasidir. Shunday bo'lishi bilan birgalikda u kishiga aziyat yetyapti-ku. Va u kishiga zarar hosil bo'lmayapti-ku. Payg'ambarimiz alayhisalomga musibatlar, aziyatlarni yetganligi u kishining tavakkulini zaifligini yoki tavakkul amalini qabul bo'lmaganligini ko'rsatmaydi. Tavakkuli nihoyatda o'zini o'rnida bo'lgan, munosib bo'lgan u, lekin Alloh taolo insonga, maxluqlariga har xil holatlarni keltirib imtihon qiladi. Va yana payg'ambarimiz alayhisalomning hayotida har xil kunlarni o'tkazib, Alloh taolo qiyomatgacha keladigan butun insonlarga u kishini hayotida namuna isbot qilyapti. Qiyomatgacha keladigan insonlar hayotining har qanday holatida, yaxshi holatlarda ham, yomon holatlarda ham
Muhammed aleyhisselamdek matonat ko'rsatishligi vojib bo'ladi. Fa inna Alloha hasbuhu, albatta Alloh taolo Muhammad aleyhisselamga yetarligi edi. Fannatijatu liman i'tamada ala Allohi an yakfiyahu rabbuhu al-ma'unata. Natija shunday bo'layaptiki, ya'ni Alloh taologa suyangan kishiga uning Robbisi, ya'ni shu suyangan kishining Robbisi unga butun ehtiyojlarida, butun mashaqqatlarda, qiyinchiliklarda unga kifoya qilishligidir. Wal ayatu tufidu bi mafhumiha anna man tawakkala ala ghayri llahi khuzila. Endi oyat o'zining mafhumi bilan shu oyatdan tushunilyapti turgan narsa bilan ifoda qilyaptiki, kimda kim Allohdan boshqasiga tavakkul qilsa khuzila. Ya'ni xor qilindi. Xor qilinganligiga dalolat qilyapti. Va xuzlandi, bilasizlar, tarkuhu bila nusratin. Yordamsiz tashlab qo'yilishligidir. Li'anna ghayrallohi la yakunu hasban kama taqaddama. Chunki Allohdan boshqasi, yuqorida bahslarda o'tganidek, hasb, ya'ni yetarli bo'lmaydi, hasbuhu bo'lmaydi. Faman tawakkala ala ghayrillahi takhallallohu anhu. Kimda kim Allohdan boshqasiga tavakkul qilsa, Alloh taolo undan xoli bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo uni tark qiladi. Yuzi yuradi undan. Va sara mavkulan ila haza shay. Va bu haligi narsaga, o'zi tavakkul qilgan narsaga topshirilgan bo'lib qoladi. Va lam yahsul lahu maqsuduhu, va bu bechora insonga maqsadi hosil bo'lmaydi. Va ibta'ada anillah bi miqdari tavakkulihi ala ghayrillahi. Va bu inson Allohdan boshqasiga tavakkul qilganining miqdoricha Alloh taolodan uzoqlashadi. Matn. Va Ali ibn Abbas radhiyallohu anhuma qol. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Qalaha Ibrohim alayhissalom hina ulqiya finnar. Alloh bizga yetarlidir va qanday ham yaxshi vakil bo'ldi degan oyat so'zni Ibrohim alayhissalom o'tga otilgan vaqtda aytdilar. Va qalaha Muhammad sallallohu alayhi va sallam hina qalu lahu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Ali İmran surasi 173-oyatda odamlar Payg'ambarimiz alayhissalomga va sahobalarga aytdiki, albatta insonlar sizlar uchun to'plashdi. Ya'ni tarafdorlarini to'plashdi. Butun yaqinlarini to'plashdi. Sizlardan jang qilishlik uchun, sizlarni yo'qotib tashlashlik uchun. Ulardan qo'rqinglar deganda, ularni bu xatti-harakatlari Payg'ambarimiz alayhissalom va sahobalarini iymon e'tiboridan ziyoda qildi. Ya'ni iymonlarini ziyoda qildi. Iymonlari zaiflashmadi, iymoni kamaymadi. Qaytanga iymonlari ziyoda bo'ldi. Va shunda aytdiki, Hasbunallohu va ni'mal vakil. Alloh taolo bizga yetarlidir va qanday ham yaxshi vakil bo'ldi. Rawohul Buxoriy va Nasoiy bu hadisni, ya'ni bu asarni Imom Buxoriy va Nasoiylar rivoyat qildilar. Qarin Hasbunallohu va ni'mal vakil degan so'z ikkita buyuk payg'ambarning so'zi bo'lyapti. Payg'ambarlarning eng afzali Muhammad alayhissalom bo'lsa, undan keyingi darajada, martabada Ibrohim alayhissalom turadi. Demak, eng afzal payg'ambarlarning so'zi va amali bo'lyapti. Hasbunallohu va ni'mal vakil deyishdik. Siz mana shu so'zni aytsangiz va hayotingizga tatbiq qiladigan bo'lsangiz, mana shu so'zni o'zingizga qonun qilib yashaydigan bo'lsangiz, payg'ambarlarning eng afzallariga, butun insoniyat, balki butun mahluqotlarning eng afzallariga ergashgan bo'lasiz. Eng afzal amal, eng afzal hayot sohibi bo'lasiz. Sharh. Qawluhu fi asari Ibn Abbas radhiyallohu anhu. Ibn Abbosning asarida degan so'zlari, qolaha Muhammadun sallallohu alayhi va sallam hina qalu lahu innan nasa qad jama'u lakum.
Hasbunallohu va ni'mal vakil degan so'zni Muhammad alayhisalom odamlar u kishiga albatta insonlar sizlar uchun to'pladi tarafdorlarini, butun kuch-quvvatlarini deganlarida aytgandilar. Va haza fi nasil Qur'an bu Qur'onning naslida iboratida sarohatan kelgan narsadir. Lamman sarafa Abu Sufyan min Uhud arada an yarji'a ila an-nabiy sallallohu alayhi va sallam va ashabihi liyaqdi alayhim bi za'mihi. Abu Sufyan Uhuddan qaytganida, Uhud jangida qattiq jang bo'ldi. Mana o'tgan darslarda, o'tgan kitoblarda o'qidilaringiz. Va sahabalar payg'ambarimiz alayhisalom jamoati zararlandi, bir zarba ko'rdi. Yaralandi. Abu Sufyan qaytgandan keyin yana payg'ambarimiz alayhisalom va u kishining sahobalariga qaytib bormoqchi bo'lib qoldi. Nimaga? O'zini gumonicha ularni bitirishlik uchun. Qaytib boraylik-da qolganlarni ham qirib tashaylik. Hammasini yo'qotib tashaylik deb o'yladi. Shayton vasvasa qilyapti unga. Falaqiyan rokban. Keyin yo'lda markab mingan insonlarni bilan uchrashib qoldi. Duch keldi. Ya'ni otliqlar. Faqala lahum ila ayna tazhabun? Ularga aytdiki, qayerga ketyapsizlar? Qalu nazhabu ila al-Madina. Ular Madinaga ketyapmiz deydi. Faqala ballighu Muhammadan va ashabahu anna raji'una ilayhim. Faqaduna alayhim. Muhammadga va uni ashablariga yetkizib qo'yilarki, albatta biz ularning oldiga qaytib boruvchilarimiz va ularni bitiruvchilarimiz. Qaytib boramizda bitiramiz ularni dedi. Faja'ar rakbu ila al-Madina bu otliqlar, ya'ni markab mingan kishilar ko'pincha bular tuya mingan bo'ladi. Bu tuya mingan insonlar Madinaga kelishdida faballaghuhum va Abu Sufyan uning askarlarini bu shum xabarini vasvasasini Madina ahliga payg'ambarimiz alayhisalom va sahobalarga yetkazishdi. Faqala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam va man ma'ahu hasbunallohu va ni'mal vakil. Shunda Rasulullah sallallohu alayhi va sallam va u kishi bilan birga bo'lgan kishilar, sahobalar Alloh taolo bizga yetarlidir va qanday ham yaxshi vakil bo'ldi dedilar. Va xaroju fi nahvi 70 rakiban. Va taqriban 70 otliq bo'lib chiqdilar. Madinadan tashqariga chiqdilar. Hatta balagu Hamrol Asad. Hamrol Asad degan yerga keldilar. Summa inna Aba Yusuf, summa inna Aba Sufyan taraja an ra'yihi va sarafa ila Makka. Keyin Abu Sufyan o'zini fikridan qaytdi-da Makkaga qaytib ketdi. Tafsirlarda o'qiganimizdek Abu Sufyonni yonidagilar aytdiki, biz hozir qaytib boradigan bo'lsak, ular yaralangan sherga o'xshaydi, qattiq zarar beradi bizga, qattiq jang qiladi ular. Degandan keyin, bo'ladi shunchalik, deb keyin qaytib ketishdi. Va qalblariga Alloh taolo qo'rquv tashadi. Va haza min kifayatillahi li rasulihi va lil mu'minin. Mana bu narsa Alloh taoloning o'zini rasuliga va mu'minlariga kifoya qilishligidandir. Haysu i'tamadu alayhi ta'ala ular Alloh subhanahu va taologa e'timod qilishdi, Alloh taolo ularga kifoya qildi. Dushmanlar uzoqdan qo'rqib qochib ketishdi. Bo'lmasa ham haqiqatan payg'ambarimiz alayhisalom yaralangan, charchagan, sahobalar charchagan va eng qiymatli insonlar shahid bo'lganligi uchun bir mahzunlik bor, xafalik bor. Shunday bo'lsa ham Allohga tavakkul qilib chiqdilar. Alloh taolo o'zi kifoya qildi. Bu sharni yo'q qildi Alloh taolo. Ya'ni bu narsalardan biz dars olishligimiz kerak. Demak, biz hasbunalloh va ni'mal vakil desak, qarshimizda turgan dushman bizga har qanaqasiga kuch yetishi mumkin. Bizdan kuch e'tibordan, adad e'tibordan bir necha barobar ko'p bo'lishiga qaramasdan bizdan qo'rqib qochib ketishliklari aniq. Zarar berishligini qo'yinglar, ular sizdan qo'rqib yurishadi. Qawluhu qala lahumun nas ay ar-rakbu. Insonlar ularga aytdi degan rokib,
O'shalik karvondagilar. Qavluhu innan nasa. Albatta insonlar degan so'zi ay Abu Sufyan va man ma'ahu. Abu Sufyan va umlan birga bo'lgan kishilar. Va kalimatun nas huna yumassilu biha al-usuliyun lil'amil lazi urida bihi al-khusus. Shu yerda annas degan kalimani usul olimlari xoslik iroda qilingan omga misol qilib keltiradilar. Mana innan nasa deyilyapti. Albatta insonlar deyilyapti. Annasu kalimasi aslida om bo'lishlik kerak. Butun insonlarni o'zining ichiga olishlik kerak. Ammo unday emas. Xos bo'lyapti Abu Sufyan va uning hamtovoqlari bo'lyapti. Shuning uchun usul olimlari mana shuni dalil qilib keltirishadiki, ba'zi omlar bor, undan xos iroda qilinadi deb. Usul kitoblarida o'qiganlaringizdek. Qawluhu hasbuna ay kafina. Hasbuna degani ya'ni bizga kifoya qiluvchidir degani. Yetarlidir degani, kifoya qiluvchidir degani. Vahya mubtada'un va lafzul jalalati khabaruhu. Hasbuna degan kalima muzof muzof ilayhi bo'lib mubtada, jalola lafzi esa, ya'ni Alloh lafzi esa xabardir. Yuqorida aytgandek teskarisi bo'lishi ham mumkin, lekin shunisi afzal. Qur'onning nizomiga ko'ra shunisi afzal. Chunki ikkalasi ham ma'rifa. Qawluhu va ni'mal vakilu. Va qanday ham yaxshi vakil bo'ldi degan so'z, ni'ma fe'lun madin. Bu mozi fe'lidir, ni'ma. Ne'mani mozi fe'li ekanligini hamma yaxshi biladi. Lekin juda ko'pchilik olimlar ne'mani ism qilib tarjima qilishadi. Bizi diyorda tarjima qilingan Qur'onlarni ko'rsangiz, ko'pchiligi shunday. Juda ko'p yerlarda. Va bu tahrif deyiladi, Qur'onni buzishlik. Arabchada fe'l bo'lgan narsa o'zbekchada ham fe'l bo'lishlik kerak. Arabchada ism bo'lgan narsa o'zbekchada ham ism bo'lishlik kerak. Arabchadagi fe'l bo'lgan kalima o'zbek tiliga ism bo'lib kiradigan bo'lsa, bu tahrif bo'ladi bu. Tavrotda, Injilda mana shunday qilib buzishdi. Joiz emas. Shuning uchun eskidan ulamolar bu Qur'on masallarida qattiq turishar edi. Shu tahrif qilishmasin, buzmasin deb. Hali kelajak nasl hozirgi tarqagan Qur'on tarjimalarini hammasini yo'qotishlikka buyurishadi. Hozirgi tarjima qilingan Qur'onlar bizi diyordagi o'zbekchaga tarjima qilingan yoki qozoqchaga, qirg'izchaga, turkmanchaga, ruschaga tarjima qilingan tarjimalarda shunchalik xato ko'pki, sanaymansiz sanab charchab qolasiz. Bitta emas, ikkita emas, 10ta emas, 100ta emas, minglarcha xatolar bor. Ni'ma degani yaxshi bo'ldi degani. Ni'mal vakilu, yani ni'ma mozi fe'l bo'lgandan keyin qanday ham yaxshi vakil bo'ldi deysiz. Ammo bizda qanday tarjima qilishadi? Bizda Alloh bizga yetarlidir va qanday ham yaxshi vakildir deydi. Qarang, qanday ham yaxshi vakildir. Ya'ni vakilun kamil yoki vakilun afdal. Vakilun kamil degandek bo'lyapti. Qanday ham yaxshi vakildir deydi. Bu ism qo'yaryapti-da ne'mani. Tahrif bo'lyapti. Shuning uchun diqqat qilinglar bu narsalarga. Al-vakilu fa'ilun. Vakil esa ne'mani fa'ilidir. Val-mahsusu mahzufun. Mahsus esa ne'mani bilasizlar madh fe'llaridan. Uni mahsusi bo'lishlik kerak, shu madhga mahsus. Xoslanuvchi. U esa hazb qilingan. Taqdiruhu huwa. Taqdiruhu huwa zamirdir. Ay Allohu. Ya'ni Alloh taolo. Val-vakilu al-mu'tamadu alayhi subhanahu va ta'ala. Vakil esa unga suyaniluvchi Alloh subhanahu va taolodir. Vallohu subhanahu va taala yutlaqu alayhi ismu vakil. Alloh subhanahu va taala Alloh taologa vakil degan ism iste'mol qilinadi, ishlatilinadi. Va huwa aydan muvakkilun. Va Alloh taolo ayni zamonda vakil qiluvchidir, muvakkildir. Fal vakilu fi misli qawlihi
Teala ve ni'mel vekil. Allah Teala'nın vekilligi mana şu ayetke o'xshaganlarda kelyaptiki ve qanday ham yaxshi vekil bo'ldi. Ve kavlihi Teala ve kefa billahi vekila. Ve Nisa surası 81. ayette ham Allah vekillikte kifaya kıldı. Yani vekil Allah'ın ismi bo'lyapti. Ve ammal muvakkil, endi vekil kıluvchi degan ismga kelsak, fa fi misli kavlihi Teala. Bu An'am surası 89. ayetke o'xshaganlarda فَاِنْ يَكْفُرْ بِهَا هَا اُولَى فَقَدْ وَكَّنَّ بِهَا قَوْمًا لَيْسُ بِهَا بِكَافِرِينَ. Eğer unga kafir bolsa, yani bular bunga kafir bolsa, hakikatten hem biz unga kafir bulmagan kavmlarını unga vekil kıldık deyipti. Yani vakkelna deyipti mi Allah Teala? Vakkelen ismi faili muvakkil buladı. Şu yerden çıkar yaptı bana. Ve leysel muradu bittevkili huna inabetul gayri fîme yehtacu ilal istinabeti fîhî. Şimdi birdeki tevkilden murat onu orunbesar kılıçlikke muhtaç buladığın nersede başkasıya müracaat kılıçlikmez. Yani Allah Teala vakken ne diyetti? Mesela biz bir insanlı bir işimizde vekil kısık. Bir işimizde bir adamda vekil kısık. Çünkü biz muhtaç buygen bulamız. Allah Teala vekil kıygen de muhtaç bulupmez. Felese tevkiluhu subhanehu ve teala min hacetin lehu. Allah Teala'nın tevkili, vekil kılıçlığı onge muhtaç buygenliği denmez. بل المراد بالتوكيل الاستخلاف في الأرض لينظر كيف يعملون. بلكي الله تعالى وكيل قلشده مراد يرزده أولانا خليفة قلشلجدر أولانا قندي عمل قلشلجده كورشلجوشن. وقول ابن عباس رضي الله عنهما إن إبراهيم قالها حين ألقي في النار. ابن عباس رضي الله عنهما ونين سوزلاركي albatta İbrahim aleyhisselam ham o'tga otilganlarda shu so'zda aytgan edi deyaptilar. Qaulun la majala li ra'yi fihi. Bu shunday bir so'zki, unga fikriga, aqliga yer yo'q. Bu aqldan gapiriladigan narsa emas, g'aybiy masala-ku bu. Bu ijtihodiy narsa emas bu. G'aybiy masala. Fa yakunu lahu hukmur raf'i. Shuning uchun Ibn Abbosning bu so'zi agarchi asar bo'lsa ham unga marfuning hukmi beriladi. Va Ibn Abbas mimman yarvi an Bani Isroil. Va Ibn Abbas Bani Isroildan rivoyat qilaveradigan sahabalardandir. Ya'ni ba'zi sahabalar Bani Isroildan hech rivoyat zikr qilmasa, ba'zi sahabalar Bani Isroildan rivoyat qilishavorardi. Ibn Abbas ham rivoyat qilaveradigan kishilardan. Fa yuhtamal annahu akhazahu minhum. Va İbn Abbas ulardan olgan bo'lishligi ham ehtimol qilinadi. Balki ulardan olgandir. Walakin jazamahu bihaza. Lekin İbn Abbas bunga jazm qilyaptilar. Qolaha Ibrohimu deb jazm bilan aniq bir ishonch bilan aytayaptilar. Va qaranahu lima qolahu ar-rasul sallallohu alayhi vasallam va Ibrohim alayhisalomning bu so'zini payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning aytgan so'ziga yaqinlashtiryapti. Mimma yub'idu an yakuna ahzuhu min Bani Isroil. Ibn Abbas bu so'zni Bani Isroildan olgan bo'lishligini uzoq qiladigan narsalardandir. Ya'ni Ibn Abbas bu so'zi ikkita narsani ehtimol qiladi. Biri Rasulullohdan eshitganligini, Rasulullohdan eshitgan bo'lsa marfu bo'ladi. Ya'ni bu aqlidan o'zini o'zi gapiradigan narsa emas bu, g'aybiy masaladir. Ibrohim alayhisalomdan ko'rishmagan-ku. Va bu ijtihod qilinadigan narsa emas, qiyos qiladigan narsa emas. Yoki payg'ambarimizdan olmaganu Bani Isroildan olgandir. Lekin Bani Isroildan olgan bo'lsa, Ibn Abbos bunchalik bir jazm bilan, qat'iylik bilan aytmaslik kerak edi. Aytmasa-da bir ishora qilardilar. Lekin jazm bilan aytib turganligi
va yana oyatda kelgan Rasulullohning so'ziga yaqin qilib va qolaha Muhammadun sallallohu alayhi va sallam hina qalu lahu deganligi va hattoki Ibrohim alayhisalomning so'zini avval keltirganligi. Mana bu narsalar hammasi u kishi bu ma'lumotni Bani Isroildan olganligini ehtimolini uzoq qiladi. Lekin yo'q qiladi degani emas. Ehtimol bor baribir. Lekin ehtimolni zaif qilyapti. Ash-shahidu min al-aya endi oyatdagi shohid qavluhu ta'ala va qalu hasbunallohu va ni'mal vakil. Va ular Alloh taolo bizga yetarlidir va qanday ham yaxshi vakil bo'ldi degan so'zidir. Haysu ja'alu hasbahum Allohu vahdahu. Ular yolg'iz Alloh taoloni o'zlariga hasbuhum qilishdi. O'zlariga yetarli qilishdi. Tanbih. Bir ogohlantirishlik. Qauluna va Ibn Abbas mimman yarvi an Bani Isroil. Ibn Abbas Bani Isroildan rivoyat qiladigan sahobalardan dur degan so'zimiz qaulun mashhurun inda ulama'il mustalah. Mustalah olimlarning nazdida mashhur bo'lgan qauldir. Lekin fihi nazar. Lekin bu yerda nazar bor. Ya'ni bunu qaytib tekshirishlik kerak, nazari soni qilish kerak, e'tiroz bor, mulohaza bor. Fa inna Ibn Abbas radhiyallohu anhu ma mimman yunkiru al-akhza an Bani Isroil. Chunki Ibn Abbas Bani Isroildan ilm olishlikni inkor qiladigan kishilardandir. Fa fi sahih al-Bukhari Buxoriyning sahihida keladiki, annahu qala ya ma'shara al-muslimin. O'kshatlarki ey musulmonlar jamoati. Kayfa tas'aluna ahlal kitob? Qanday qilib sizlar ahli kitobdan so'raysizlar? Wa kitabukumul lazi unzila ala nabiyikum. Kayfa tas'aluna ahlal kitob wa kitabukumul lazi unzila ala nabiyhi Muhammadun sallallohu alayhi wasallam ahdasul akhbari billahi. Qanday qilib ahli kitobdan so'raysizlar? Va holanki Allohning payg'ambariga tushirilgan sizlarning kitoblaringiz Alloh to'g'risidagi xabarlarning eng yangisidir. Taqraunahu uni o'qiyapsizlar. Lam yushab u qarib qolgani, eski bo'lib qolgani yo'q-ku. Va qad haddasakumullohu anna ahlal kitob baddalu ma kataballohu va g'ayyaru bi aydihim al-kitob. Haqiqatan ham Alloh taolo sizlarga aytib berdi. Ahli kitob Allohni yozgan narsalarni o'zgartirganliklari, almashtirganliklari va qo'llardagi kitobni o'zgartirib buzvorganliklari to'g'risida Alloh taolo sizlarga aytib berdi-ku. Qanday qilib endi ularni kitobidan olasizlar? Faqalu haza min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. Ahli kitob yahud nasroniylar bu Allohning huzuridandir dedilar. Uni evaziga ozgina pulni sotib olishliklari uchun. Afala yanhaakum ma ja'akum min al-ilmi an masalatikum. Endi sizlarga ilmdan iborat bo'lib kelgan narsa ulardan so'rashlikdan sizlarni man qilmaydimi? Sizlardagi ilm sizlarga kifoya qilmaydimi? Nimaga sizlar o'zlaringizda shuncha ilm turib Bani Isroildan ilm so'rayapsizlar? وَلَا وَاللَّهِ مَا رَأَيْنَا مِنْهُمْ رَجْلًا يَسْأَلُكُمْ عَنِ الَّذِي أُنْزِلَ عَلَيْكُمْ. Yo'q, Allohga qasam ichamanki, ahli kitobni ichidan birortasini sizlarga nozil qilingan narsa to'g'risida so'rayap turganligini ko'rmadik. Qarang, qanchalik bir yomon holat. Ahli kitob o'zlari botil bo'lishiga qaramasdan, muhtoj bo'lishiga qaramasdan bizi dinimiz, kitobimiz eng mukammal bo'lishiga qaramasdan bizdan so'ramasa-yu, bizga kelmasa-yu, bizdan o'rganmasa-yu, biz ularga hech qanday ehtiyojimiz bo'lmasdan, mustag'ni bo'lgan holatda ularning kitobi o'zgartirilgan, ular kazzob, yolg'onchi, xoin va bizi ilmimiz o'zimizga yetarli, Qur'onimiz eng mukammal kitob bo'lishiga qaramasdan biz ulardan so'rasak, ulardan o'rgansak, bu zulm emasmi bu? Mana Ibn Abbos to'g'risida ikki xil qaul bo'lyapti. Bani Isroildan olardi, olmasdi deb. Ya'ni ikkala qaul ham to'g'ri.
Bazen alardılar, lakin başkalarçalik, başka sahabelerçalik kengmez idiler. Allah subhanahu ve teala bütün ümmetke en sahih, en tınık akidanı nasip kısın.